Men halga bundan 19 yil avval toliblardan qochib boshpana so'rab kelgandim. Hozir menga o'xshagan ko'plarni qabul qilgan shahar hanuz xorijliklarga ochiqmi yo'qligini ko'rish uchun keldim. Afg'onistonlik vatandoshim Ali Jonni 18 yildan beri taniyman. Brexitdan keyin o'zining pizza do'konining taqdiridan xavotirda. Biz ko'plab ishchilarimiz va mushtariylarimizni yo'qotamiz deb o'ylayman. Bu yerda yashaydiganlarning ko'pi Latviya va yo Poland kabi Yevropa mamlakatlaridan. Shahar chekasidagi mayxonada men Yevropa ittifoqidan chiqish uchun ovoz berganlardan menga o'xshash xorijliklarni bu shahar xush qarshilaydimi deb so'rayman. Agar bu mamlakatga kerakli bo'lgan kasbga ega bo'lsangiz, albatta xush qarshilanasiz. Brexit amalga oshgandan so'ng biz mamlakatimizni qayta qurishimiz kerak bo'ladi. Kimda kim bu jarayonda ishtirok etishni istamasa, bandargoh, havo qo'nalg'asi, darvoza qayerda ekanligini yaxshi biladilar. O'shalardan foydalanib chiqib ketishaversin. Hal masjidida men sobiq do'stlarim bilan ham uchrashdim. Namozxonlar orasida qo'rquvni his qilish mumkin edi. Milliy ochliklarga qarshi hujumlar oshganini ko'rmoqdamiz, ayniqsa musulmonlarga qarshi. Shuning uchun Brexitdan keyin bu muammolar kuchaysa kerak deb o'ylayman. Men asli polandlik bo'lgan va Halda 10 yildan beri yashayotgan Magda Moses bilan ham suhbatlashdim. O'zaro munosabatlar yomonlashganini aniq ko'rmoqdaman. Masalan, mening ba'zi ingliz qo'shnilarim bor. Ular hanuz menga qarab jilmayadilar. Ammo ular mening mamlakatdan chiqib ketish uchun ovoz berganlar degan shubhalar paydo bo'lgan menda. Samimiyat yo'qolgan. Xalga qaytganimdan beri xarajatlar qisqartirilishi, muhojirlik va Brexit referendumi tufayli o'zgargan shaharni ko'rdim. 19 yil avvalga solishtirganda shahar bo'lingan, kelajagini aniq ko'rmayotgandek his mavjud.